Rus dilida ham, qozog'da ham, o'rusda ham hayo bor. Rossiyada bilsangiz, Volga degan daryo bor. Bu Volga deganlari hamma daryodan katta, tip-tiniq suvlarida baliqlar ko'p albatta. Rus xalqining odati sira bekor qolmaydi. Damarish kunlari ham faqat baliq ovlaydi. Baliq ovlagan odam yuragida qolmas g'am. Tinmay baliq ovlarkan rus yigiti Ivan ham chuvalchangni yangilab rosa qarmoq tashlabdi. Og'ir po'chak qimirlab qarmoq torta boshlabdi. Suyinganicha Ivan niyatni qilib katta, shoshilganicha suvdan qarmoqni tortdi shartta. Qarasakki qarmoqda oltin baliq turibdi. Yalinib o'zini har tomonga yuribdi. Men oltin baliqman. Gapim eshit bir nafas. Nima desang qilaman, tilagingni aytsang bas. Insonlarning g'ami ko'p, buni yaxshi bilaman. Xohlasang 20 qop dollar sovg'a qilaman. Balki senga mashina yoki oshxona kerakdir. Go'zallikda yagona bir jonona kerakdir. Tilagingni ayt, Ivan, bajaraman barisin. Xohlasang yuboraman, yoningga suv parisin. Ivan nima deyishni bilmay qoldi shu vaqtda. Oltin baliq tutdi, bu ham bo'lsa bir baxtda. Rus yigiti o'zini qo'lga olib bir pasda yagona tilagini baliqqa aytdi asta. Birgina tilagim bor. Shuni bajarsang bo'ldi. Rossiya o'lkasiga o'zbeklar rasa to'ldi. Ketinglar desek ular hech quloq solmayapti. O'zbeklarning dastidan bizga ish qolmayapti. Shunday qilki o'zbeklar ketsinlar o'z yurtiga, borib qarasin bug'doy paxta ipak qurtiga. Oltin baliq Ivanning gapiga quloq soldi. Dumini likillatib uzoq o'ylanib qoldi. Eh Ivanjon, tilaging qalbimni qildi xira. O'zbeklarni haydashning iloji yo'qdir sira. Chunki qancha suvda suzib, yugurganman, yelganman, Rossiyaga o'zim ham Sirdaryodan kelganman. O'zbeklarni tinch qo'ygin, ishlab rizqini tersin. Ona Alla Pugachova va Busotskiylar Elyorbekka tan bersin dedi.